exemplu, și eu sunt monitorul de la lume, agar cu zăpă, tembo, zăc, și sus de la utrăptat, abron, ca să ne aibă tascăm negen, un moment, și pe aici, ce am mă hoză de la zic camandile, bule, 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 nu, horăcie, hocipitien, cipitien, lembu, aliușe, tazăcle, ben, iotifi, când am cucerit anul vorbim, bursa, masalan, grupa de șadășină, ușan, cinci cipitien, în bule, hamasi, eu, bușe, farmor, hamasi, trișli. Am avut o chimă, am avut ca ginez, valia, boșca, cuca, خلاف کلمشینه فاش اتشتفال یادن بیرگن بولسه یعنی بو حالیگه نما دیده بربرنه حالیگه ساتش دیده من نما دیده حالیگه مشنقه نرسنه بو ناطوره و عمومن یعنی کم تر بیتفا با کشنسنه اگر چکم منه ماشه منه من با من دخلی افتا ماشه تشکیلاتی قراش ریدسه دیمک اولانه حالیگه ساتکن بولده دیه حالی ساتکنلیک دیمزنه شوی چکرده mana bu notori narsa qilingan yoki mana aldov yo'liga aytgandek masalan qanaqa qilib kim aldabdi hali bunaqa bironta bunaqa aldov tashkilotini o'zi yo'q yoki mana taqdim tashkilot yo'q g'oyaviy ma'naviy rahnomasi bo'lmagan bo'lsa deyilyapti yo anavi jangovar harakatlar qo'poruvchilik harakatda sodir etishda ishtirok etmagan a bularni bo'yniga qo'yadida ishtirok qilganligi xalqaro terrorizmni moliyalashtirdi moliyalashtirishda ishtirok etmagan bo'lsa bu yerda man bilaman bir nechta voqea bir kimgadir yordam moddiy yordam bergan unaqa katta miqdorda emas mana bu o'sha terrorizmni xalqaro terrorizmni moliyalashtiryapti degan narsa bilan qarashgan bu farmon to'liq emas bu kuchlar tizimida nima qilish kerak qani o'sha davom etaveradimi shu qiynoqlarni yoki o'sha soxtalashtirish nimani jinoyat ishlarini yo shunaqa ayb qo'yish qiynoq orqali yoki haligi noqonuniy hibsga olib ko'chada bo'ladimi uyda bo'ladimi ko'pchiligini qamoqqa olinyapti o'sha aeroportda o'zi olib ketilyapti mana mana shu kungada hozir toshkent shahari sudida mana bir nechta mana aka ukalar bor do'smuhammed ular shularni ustidan haligi sud ketyapti ya'ni ular o'sha joylardan kelgan turkiyadan ko'p bunaqalar o'zbekistondan chiqib ketgan fuqarolarning bu juda ko'plab sondagi fuqarolardan bu yerda gap ketyapti bularda sonni e'tiborga olinadigan bo'lsa bu juda ham bir qiyin bir jarayonni o'rtaga chiqarmoqda edi chunki bu har bitta shaxs uchun qaytib kelgandan keyin uni sudgacha bu vaqtincha izolyatorga saqlashmi yoki uyga qo'yib yuborishmi buni hal qilish kerak ikkinchisi bu uni har bitta shaxs uchun sud protsessini olib borish kerak edi endi kechaga chiqqan bu farmonda idoralararo komissiyaning tuzilishi bu yerda ishning sudgacha bormasdan men tushunishimcha tergov jarayonini o'zida yopilishini ta'minlash uchun bir huquqiy bir asos yaratdi deyishimiz mumkin faqat bu yerda endi asosiy eng muhim masala bu farmonni hozir yaratgan mexanizmining shaffofligini ta'minlash chunki shu paytgacha o'zbekistonni tark etgan fuqarolarni ko'pchiligi hattoki o'zini qidiruvda ekanligini ham bilishmaydi masalan 2017 yil dekabr oyida qidiruvdagi shaxslar ro'yxati e'lon qilingan paytda ichki ishlar vazirligida hozir biz siyosiy moddalar deb ataganimiz 244 yoki 159 modda bilan jinoyat ishi ochilgan shaxslar ham ro'yxatlari bor edi keyinchalik bu ro'yxatlar chiqarib tashlandi ko'pchilik shuning uchun bundan xabari yo'q bu farmonni endi buni mexanizmi yaxshi ishlashi uchun men o'ylaymanki bu yerda shaffoflikni ta'minlanishi judayam muhim fuqarolarni ishonch hosil qilish uchun fuqarolarni tashqaridagi o'zbekiston vakolatxonalariga murojaat qilishlari uchun avvalambor fuqaro o'zini qidiruvda ekanligini yoki qidiruvda emasligini bilishi lozim uni bilmasdan turib bu narsani yo'lga solish biroz qiyin bo'ladi deb o'ylayman endi lekin shunga qaramasdan bu hukumat tomonidan aynan shu narsaga e'tibor qaratilganini o'zi bir ijobiy holat